homila suvlarini ko'payib kelishi homiladorlikni har qanday muddatlarida asosan virusli infeksiyalar bilan bog'liq bo'ladi. Undan tashqari sidik yo'li infeksiyasi bilan ham juda ko'p holatlarda bog'liq bo'ladi. Homila suvlarini ko'p berdimi o'zi tashxisida? Albatta, sidik yo'llari infeksiyasini aniqlash maqsadida umumiy sidik tahlili, nechiparenka tahlili, buyraklarni o'zi qilib tekshirtirishimiz kerak. Sidikni bak ekmaga topshirib, antibiotikka sezuvchanlikni va patogen mikroblarni aniqlash uchun topshirtirishimiz kerak. Agar kichik muddatlarda, ayniqsa 12 haftagacha bo'lgan muddatda ayollar virus infeksiyasi bilan, masalan, yuqori nafas yo'llari virus infeksiyalari, gripp viruslari bilan, COVID virusi, boshqa virus infeksiyalari bilan kasallangan bo'lsa, mana shu holatlarda ham homiladorlikning har qanday muddatlarida ko'p suvlilik berishi mumkin, homila suvlarini loyqalanishini berishi mumkin. Shularga qarab davolash olib borish kerak. Undan tashqari yana bir e'tibor beradigan narsa, ko'p holatlarda homila suvlarini ko'p bo'lishi nuqsonli homilalar bilan birgalikda keladi. Shuning uchun qayerda, qanaqa tashxis holatda ham agar homiladorlikda ko'p suvlilik tashxisi qo'yildimi, albatta chuqurlashtirilgan skrining tekshiruvi, ya'ni homiladorlik skrining tekshiruvi va skrining analizlarini topshirib, bir qator tekshiruvdan o'tib yuborish tavsiya etiladi.